Grija 20 yil bo'ldi. 20 yil. Лечение oldingiz, Olaman, biroz yaxshi bo'ladi, yana og'riydi. Foyda bermadi. Foyda bermadi, ha, yana og'rib qoladi. O'ng oyoqda har 18-19 yil og'ridi. Keyin bir yildan oshdi, chap oyoq o'tdi. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugungi bemorimiz Tojikistondan bizga tashrif buyurganlar. Bemorda L4 L5 segmentida katta gigant churra MRTda aniqlandi. Bemorga hozir endoskopik usulda, ya'ni xalq tilida aytganda lazer usulida churrani bartaraf qilish amaliyotini bajaramiz, kichkina teshikdan kirib. Operatsiyadan keyingi natijalarni kuzatib borasiz. Ha, kecha operatsiya qildik, bugun yaxshi, Xudoga shukur. Ha, shu ikki oyoqimdan shu yerdan ta shunday pastgacha tortib og'riydi. 20 yil bo'ldi shuna shu ahvol edi. Operatsiya qildik, hammasi qo'ydi og'riqlar. To'g'ri yurolmayapti, qishayib yuradi. Yaxshi.